o'rtoqlariz pul so'raydi qarindoshlaringiz kelib pul so'raydi boy bo'lib ketsa hech kim tanimay qoladi odamlikdan chiqib ketadi ishlatishga bog'liq Qorni stol bo'lsa t'' baxtlisiz albatta nima uchun boylik baxt keltirish kerak insonga boylik baxt keltirmagan keltirmaydi bugun odamlarning fikricha boylik insonga baxt keltiradimi degan savolga birgalikda javob izlaymiz qani bo'lmasam boshladik assalomu alaykum insonga boylik baxt keltiradimi qanday qarashga bog'liqda boylik nima ekanligini bilishga bog'liq misol uchun boylik yonida tushunadigan odam bo'lishi farzandlarni bo'lishi do'stlarni bo'lishi bo'lsa albatta baxt keltiradi boylik kimgadir keltirar kimgadir keltirad yo'q inson zotiga boylik baxt keltiradimi yo'qmi keltiradi shuncha savolni kimga keltiradi nima uchun chunki puliz bo'lsa siz hamma narsani sotib olishingiz mumkin yoki nimadirga erishishingiz mumkin baxtli bo'lasiz har doim <laughs> ham baxt keltiraolmaydi nima uchun chunki insonni eng katta boyligi bu ota ona bo'lishi kerak alloh bo'lishi kerak payg'ambarimiz bo'lishi kerak ular yo'q bo'lgan inson boylik bo'lolmaydi rahmat kattakon yo'q baqt keltiraydi nimaga hamma narsani ham pul bilan o'nchamaslik kerak yo'q nimaga boylik bu odamga dushman nimasi bo'ladi boylik baxt keltiradimi Ha, aka baxt keltiradi nima uchun hamma narsa hozir pulga o'lchanyapti-ku. hamma xarakteri munosabatlari muomala madaniyati hammasini pulga bog'liq Bog'liq bog'iqtushunarlia siz o'ziz baxtli deb bilasizmi yo'q Men chunki pulim yo'q-da, boy emasman-da, chunki insonga boylik baxt keltiradimi keltiradi albatta keltiradi boylik baxt keltirmaydi boylik yaxshi yashashga yordam beradi boylik bo'lishi kerak boy bo'lishi kerak odam eng asosiysi birinchi o'rinda iymon sabr shukur bo'lishi kerak boylik ham hamma narsa bo'ladi lekin boylikni o'rni katta boylik ham baxt keltiradi faqat mehnat bilan topilgan boylik baxt keltiradi boylik baxt keltiradimi keltiravermaydi ha deb yo'q chunki bula abadiy bast narigi dunyoga o'zigiz bilan olib ket olmaysiz faqat bu dunyoda ishlatsangiz ham o'zizi foydangizga ishlatishingiz mumkin baribir bir kunemas bir kun tugadi bir nechta anaqalarni решать qiladiyu lekin baxtmas mni pul bilan baxt o'lchanmaydi to'g'rimi baxt ham keltiradi omad ham keltiradi. yo'q boylik endi boylik boshqa baxt boshqa Meningcha ilm boyligi bo'lsa albatta baxt keltiradi rahmat javob uchun birinchi sog'liq bo'lish kerak sog'liq bo'lsa boylik ham sekin sekin topilaveradi uka shunaqada sog'liqda birinchi boylik ham bo'lsa yomon bo'lmaydi nima uchun keltirmaydi boylik baxt keltirmaydi sog'lik tinchlik xotirjamlik keltiradi да boylik keltirmaydi boylik o'tkinchi narsa endi в каком то смысле keltirish mumkin в каком то смысле нет слишком boy bo'lib ketib ham kibrlanib ketganlar bor слишком boy bo'lib kibrlanib ketganlar bor и имуетв bo'lib turib odamiyligini saqlab qolganlar bor siz uchun baxt nima baxt ota ona borligiylik самый главнй boylik keyin bo'laveradi siz baxtlimisiz конечно qanday baxtlisiz? ota onam bor <laughs> вот самый главное endi boshlanyapti qolgani xudo xohlasa bo'ladi insonga boylik baxt keltiradimi yo'q nimaga yo'q baxt keltirmaydi sababi yo'q boylik bo'lganda odamda nima deydi tinchlik bo'lmaydi odamda qandaydir xotirjamlik bo'lmaydi shuning uchun boylik baxt keltirishga ishonmayman Qaysi miqdorda keltiradi insonga boylik baxt keltiradimi albatta nima uchun chunki hozirgi kunda eng asosiy nia pulga borib talqinlayaptida hamma yoq yaxshi mablag'ingiz bo'lsa yaxshi yashaysiz hayotingiz ham chiroyli bo'ladi lekin puli yo'q odam yomon yashaydi to'g'rimi yo'q yomon yashamaydi lekin pul kerakdaда потому что если qorningiz sovq bo'lsa то baxtlisiz albatta insonga boylik baxt keltiradi avvalambor ota onasi bo'lgan inson avvalambor boy inson hisoblanadi sababi insonni ota onasi bo'lsa ko'p narsaga qodir bo'ladi amalga <imle> oshmagan ishlari <imle> ham amalga oshadi sizni savolingizga mani javobim <imle> shundan iboratki <imle> boylikka endi mani bu shaxsiy fikrim <imle> boylikka baxt keltiradi boylik nima boylik insonga <imle> baxt keltiradimi <imle> yoki tashis lma nima tashvish keltiradi xo'sh fikriniz muammolaringiz ko'payveradida boyib ketganingizdan keyin o'rtoqlaringiz pul so'raydi qarindoshlaringiz kelib pul so'raydi shuda aka tashvish bermasangiz xafa bo'lishadi insonga boylik baxt keltiradimi yo'q nima uchun chunki u bugun bor ertaga yo'q bugun bor ertaga yo'q siz uchun boylikmi yo baxtmi boylik bu ota onamizni borligi yaqinlarimiz qo'llab quvvatlashi baxt ham shu albatta nima uchun harakat qilganim uchun yo'q o'zingiz birinchi o'rinda sog'liq sog' Sağ bo'lsangiz keyin o'sha sizga baxt keltiradi birinchi o'rinda sog'liq insonga boylik baxt keltiradimi ha keltiradi yuz foiz keltiradi конечно priносит зачем да а как без денег на базар не сходишь в магазин не сходишь в кафе не зайдешь если денег нет никто ж тебе бесплатно ничего не даст правильно Да, вот yo'q nima uchun nima uchun albat nima uchun boylik baxt keltirish kerak insonga boylik baxt keltirmagan keltirmaydi ham boylik baxt keltiradimi yo'qmi bilmaymanu boyemasmanni lekin baxtliman xudoga shukur insonga boylik baxt keltiradimi yo'q nima uchun <muchas> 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 boylik hech narsada hayotda sog'liq insonni boylikka to'p bo'lmaydigan joylar kerak ishlatishga bog'liq boylik baxt keltiradimi keltirmaydimi keltirmaydi nimaga boylik boylik tugaydigan narsada baxt tugamasligi kerakyo'q bat kelirmadi nimaga hech qachon boylikni baxt bilan sotib bo'lmaydi misol uchun qancha boy odamlar bor farzandi yo'q farzandi yo'q odam baxtli bo'ladimi yo'q nima uchun boylikdan muhim narsalar ham bor boylik yo'q boylik baxt keltirmaydi nima uchun sababi xudo taolo rizqimizni yer yuzida yaralik jami rizqimizni xudo taolo berib qo'ygan kafiliga olgandan keyin boylikda ahamiyat yo'q deb to'ppa to'g'ri qo'shilaman fikga boylik baxt keltiradimi mana o'zi asosiysi insonni o'zi birinchi o'rinda h salomatligi bo'lsa boylik ham topiladi baxt ham topiladi agar inson kasal qandaydir ichida dardi bo'lsada boyligingiz bo'lsin hamma yo'g'igiz bo'lsin ichingiz sog'lom bo'lmasangiz baxtli ham bo'laolmaysiz boyligigiz ham bi teyind bo'ladi demak siz uchun boylik baxt sog'liqda birinchi o'rinda asosiy sog'li sog'liq bo'lsa baxt ham topiladi xudo xohlasa boylik ham topiladi yo'q nimaga boylik hech qachon baxt keltirmaydi boy bo'lib ketsa hech kim tanimay qoladi odamlikdan chiqib ketadi ey boyvachcha yaxshimisan ishqilib tuzumisanoilar assalomu alaykum qaldaysizlar e o'g'lim e yaxshimisan qalaysan e. ko'rmagani ko'rgani qursindir man baho berolmayman baxt keltirmaydi <laughs> <laughs> boylik yaxshi narsa <sansif> emas assalomu alaykum insonga boylik uh, baxt keltiradimi insonga boylik menimcha, baxt keltiradi albatta ma'lum <im> bir qismida qalban uh, lekin uh, men ayta olamanki ta'sir qilolmaydi bu narsaga lekin aynan o'sha uh, boylik haqida gaplashayotganimizda uh, boylik qaysidir qismida baribir bitta manba bo'l olishi mumkin baxtga lekin doimo o'sha uh, sog'liqda uh, eng kerakli bo'lgan narsalar muhabbatni sotib ola <im> mm -hmm. <im im> olmaydi. да кажется не всегда Конечно, не, не дело в деньгах. Потому что деньги это одно. Наоборот, мне кажется, у кого чем больше денег, он, мне кажется, честлее человек. У него сердце уже, как говорится, честлее, то он становится не слишком, ну как сказать, не чувствует тех людей, у которых нуждается в нужде, у кого тяжесть, ну вот такое положение тяжелое. Раньше же мы все жили одно. все жили средний и все друг друга уважали а сейчас вот'q nima uchun sabab ishlama mana bunday kim beradi sizga tayyor narsani mana mana olib borib yeb yot demaydiku bda qiyinchilik bor u baxt endi boshqacha jannatda yurasiz buni baxt desa boylik baxt keltiradimi yo'q keltirmaydi nima vaqtinchalik narsada boylikni har safar topsa bo'ladi baxtni topib bo'lmaydi endi pul <tülubu> bo'lmasa hayotham nimada endi boyligimiz endi farzandlarimiz mm -hmm. nevaralarimiz insonga boylik baxt keltiradimi e, albatta keltiradi o'sha boylikni topishguncha topguncha agar hayotiy tajribaga ega bo'lsa bilimga ega bo'lsa ancha aqlli bo'lib qoladi o'sha topgan baxtini mm ham to'g'ri hashlashga joyida hashlashga vaqtida hashlashga ham anchalik iqtidori yordam beradi odamlarni fikrini birgalikda eshitdik boylik kimgadir yaxshi bo'lsa kimgadir yomon bu savol sizga berilganda siz nima deb javob bergan bo'lardingiz albatta fikringizni komentariyalarda yozib qoldiring va kelgusi sonimizda qanday savol bilan fuqarolarga murojaat etishimizni ham izohlarda yozib qoldirishingizni iltimos qilib qolamiz shuning bilan sariq mikrofon o'z nihoyasiga yetadi ko'rishguncha xayr omon bo'ling